Assalomu alaykum, azizlarim. Sizlar bilan bitta yaxshi informatsiya deyman, o'sha informatsiya deb bildirganim yaxshi. Haligi bilan bo'lishmoqchiman. Hozir bahor paytida, umuman olganda kech bahor bilan yozda olingani yaxshi, chunki shira qotib turadi, qotib turadi. Yomg'irdan keyin u yumshaydi. O'shaning uchun daraxtlarda bo'ladigan, ayni mevali daraxtlarda gilos, o'rik, olxo'ri, ayniqsa shaftolida chiqadigan shira bu daraxtlarda kasallik belgisi. Buni kesib tashlab, o'rnini медный купорос bilan, suvda eritilgan медный купорос bilan ishlov berib, daraxtlarda kasallikka barham berish mumkin. Lekin mana shu shira odamzod uchun judayam foydali. O'sha shirani olib, no'xattisini yuvib, bu ko'proq yig'ib qo'ysangiz yana ham yaxshi. Yig'ib qo'yasiz, quritib qo'yasiz. Uni quritish oson, quruq joyga qo'ysangiz quriydi. Quritib taqillab turadi. O'shani shunday no'xattisini olib, yuvib, yaxshilab yuvib, til tagiga tashlab shimib yursangiz, og'izdagi infeksiyalarni, tomoq og'riq, ichki oshqozon, ichki parazitlarni o'ldiradi, og'riqlarni barham, ko'p, judayam ko'p dardga davo. Man oxirigacha buni досконально tushuntirib o'tirmayman. O'shani olib, og'izga olib shimib yuringlar, kuniga bir marta yetadi. Buni do'konlarda sotiladi, manimcha nomi budur. Bu arab davlatlarida daraxtlardan olingan shirani shirasi. Bu ham dorivor daraxtlardan olingan shira. O'zbekistonda ham har qadamda uchraydi. Mevali daraxtlar oldiga borsangiz, albatta qaysi birida qayerdadir shira chiqqan joyi bor. O'shani olib, tozalab, yuvib, og'izga solib shimib yuringlar. Og'izdagi infeksiyalarni o'ldiradi, tomoq og'riq barham topadi, ko'p dardlar barham topishiga sabab bo'ladigan yaxshi dorivor narsa bo'ladi bu o'sha narsa. Salomat bo'linglar, Allohim hammamizni o'z panohida asrasin, el yurtimiz tinch bo'lsin. Allohim topganimizga baraka bersin, rizqimizni keng qilsin, salomat qilsin. Borlaringga shukur, rahmat e'tiborlaringiz uchun. Salomat bo'linglar.